Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Oqto'lliq mahallasidan bo'ladi. 2024-yil harakatlik xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda bugungi video roligimiz o'ta ham chiroyli bo'ladi. Bu yerda toza qonlik, yuztali shvetimiz bor. Shvetimiz bor, dehqonlardan bo'lsin. Dehqonlardan bo'lsin deysizlar, mana dehqonlar, mana hech qanaqa mol yo'q, bu yerda ikkita mol bor. Buni sotilmaydi, faqat mana shu shvetimiz sotiladi. Birinchi qoringa kuni qo'ydi, metr bo'lsa metr ham solamiz albatta, xudo xolsa. Kimdiklarini ham qarang, nasl olaman, zot olaman deganlar uchun. Telefon nomingizni aytvaringda. 93lik 53. Mana bularda telefon nomeri ham internetga chiqmagan. O'zi ham, moli ham internetga chiqmagan. Faqat endi birinchisi bo'lyapti internetga chiqish. Hozir kurayish bilan metr solib ko'ramiz. Hozir solishni boshlaymiz. 1.50 chiqsa kerak. Cho'kib olyapti mo. Qo'qqanda metrda. Naqloring, yuvoshliklari o'ta ham yo'q. Solavering. Bular dehqon o'zini kamroq olamiz. 1.45. Asha 1.45 oldidan bo'ldi. Orqa tarafni o'lchamay qo'yaveraylik. Agar qiziqqanlarga bo'lsa, o'zi o'lcha. Yuvoshliklaricha desa, mana shu yerda ham ko'rsatamiz. O'ta ham yuvosh kuni qolgan, mana qarang. Mana kuni qolganlardan. Xudo xolsa mazza qilaman deydiganlar. Mana kimdiklar bor? Nasl uchun, zot uchun. Mashina kurashini ochalasmi endi? Bitta. Qarab turinglar. Mana kurash 4-ta 6-larini yoryapti ekan. Faqat aybi kech qochgan ekan. Bo'ldi. Shvet, ba birinchisiga yechaveramiz endi. Yechib tashqariga olib chiqamiz. Sizlarga ko'rsatib ber, joyimiz solik uchun, lekin mol o'ta kelgan bu yozuv. Mol 1.45 dedik, 1.50 chiqadi. Mana qo cho'kkalavlar, qarayapsiz, ko'ryapsizlar? Endi tashqariga chiqqanda yurganda ko'rasizlar. Endi mana qarang, tashqari gap chiqib oldik. Yurish turishini ko'rasizlar-da o'zingizlar. Biz sizlarga tashqari mo turishini qarang, o'ta gazli narsa. Oyoqlari istikon tuyoq, baquvvat dali 4 son dedi. Tig'dor o'tkir dedi. Hamma yog'i 4 so'm mana qarang. Tepalaridan ham beraman. O'ta gigant mo. Haqiqatda mana dehqonlardan chiqaring, dehqonlardan ham deysizlar. Mana dehqonlardan birinchi qoringa chap o'n tanlamaydi. O'zi ham qo'rqib ketyapti egasi ham. Yana bir qator manzilimizni aytamiz. Mana qarang, turishini qalay turdi. Hech kim tepaga osib qo'ygan yo'q. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Oqto'lliq mahallasida Islom beylarni xonadonidamiz. Bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Chunki dehqonlardan qurt qumusqa ham foydalangan. Mol qarang, mol. Endi tashqariga chiqdinglar aka deyapti. Chiqmagan deyapti. Endi ko'rinyaptimi? Buni pulichi puli. Buni 34 deyapsiz. 34 deyapsiz, kami bor. Endi 34 kami bor, bu dehqonlar bilasizlar, qimmat aytadi, arzon sotadi. Lekin mol ham, mol bilan molda farqi bor. Nasli zo'r o'ynaydi, rol o'ynaydi, mana ko'rib turibsizlar. Bunaqa mollar o'zi kamdan kam, bozorga olib chiqsa ham qanchaga ketishini endi bozor aniqlab beradi. Xudo xolsa qo'ldan olsanglar, mashina arzonroq olasizlar. Masalan, bozorga olib chiqsa, qo'ldan qo'lga o'tsa, mashina molda ham kamida 1 million sub bermaydi. Xudo xolasa. Telefon nomlarimiz yana bitta aytinglar. 93lik. 214. 53. Nomeri ham zalatoy, mollari ham muqari, gap spotlar, o'zi ham zalatoy. Muqari mol haqiqatda oyoqlari istikon yo'q. 4 sonda birinchi qoringa butun umri, kelajagi, hayot oldi, orqa oldi pachka bo'lib yotibdi. Xudo xolsa, dehqonlardan aytganimdek, qurt qumusqa ham foydalanadi. Buni hamma biladi. Mana, bitta yetalaylik. Mana shaqa, lekin mol haqiqatdan tashqariga chiqmagan. Mol qarang, yurishini qarang, yurishini. Moling bormi? Bor deydigan. Buni kayfi boshqa deydi-yu. Babi shvet, shvet, ha? 10 ta laychadan ko'ra bitta sher yaxshi deyishadi. Mana sher. Molni sheri. Oling. Uyingizga mol qilib oling bitta. Olsanglar uyinglarga, olmasanglar tushinglarga kiradigan. Gigant. O'ta gazli narsa. Biz qo'limizdan kelgancha obzor qildik. Yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xolasa. Yana bir qator manzilimni aytib o'tamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani Oqto'lliq mahallasi Baliqxonani oldidan. Baliqxona qayerda desa hamma biladi. Shu yerga kelsanglar, jichi ichkariga kirasizlar xolos, Asbal ko'chadan Sharxon Asaka yo'lida. Yo'l bu edi. Lekin mol haqiqatdan 4 so'm. Tushab turingda, mol qarang. Mol o'ta dahshatdi. Yuvoshligini aka ko'rib olaveringda, oyoqlarini qarang, kamdan kam bo'ladi bunaqalar. Bir kep bo'ptida. Dehqonlar mana, dehqonlar qimmat aytadi, arzon sotadi. Video roligimiz yoqqan bo'lsa, like bosib do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Qani ketdik birgalashib. Birgalashib ko'ramiz. Vabshe do'stlaringizga ulashvaringlar, mana shunaqa tozasi kerak desanglar. Tishlari hamma yo'g'i joyida, yeb ichishlariga hamma yo'g'iga joyida,
kelinglar ko'ringlar mana dehqonlardan dedim xohlasanglar o'zini ham ko'ringlar bularni o'zi ham chiqmagan telefon nomeri ham men dehqonni dehqon deyman foydalanuvchi foydalanuvchi deyman xudo xohlasa yeb ichishlar sog'liqlari aka zo'r deya baqbaqlar endi kuni qolganlarida bularni ham mehri tushib qolgan shu qimmat aytganda lekin ortidan sotishadi o'zinglar bilasizlaru to'g'risida katta yopib ko'rib qo'yaveringlar mana maza qilib ko'ringlar shvedni zo'rini ko'ringlar zo'rini olinglar 400 so'm bo'lib yotibdi akalar kilosini taxminan aytib ketadigan bo'lsam kilosini seritniy 650 kilo chiqadi chiqmadi deganda 650 kilodan yuqori 650 kilodan yuqori mana videorolikimiz mana shu yerda tugatamiz endi uyga olib kirib qo'yyapmiz bitta dona bor bitta bo'lsin zo'r bo'lsin u ham menda bo'lsin deganlar olganni uyga olmagan tushiga kiradigan mol ekan gigantligini mana bu mol ham o'ta katta mol mana bu mol ham bu sotilmaydiyu mana bunisi sotiladi shved bu uni oldida pachka bo'lib qolyaptida agar o'rtacha normal o'zimiz jaydari sigirlarni olib kelib qo'ysak bilmayman shotidan kelsa kerak mana bu mollarni haqiqatdan bu qarang navesingiz bo'lsa navesingizga molxonangiz bo'lsa molxonangizga yarashadi qani ketdik сразу Islombekga aloqaga chiqasiz yo'lida qilib beradi dastlabki xizmatini ham kelishilgan holatda xudo xohlasa moling bormi bor deydiganda bitta ro'zg'orni emas bitta mahallani terib yotadi xudo xohlasa sigir bo'lib qolsa